Beijing. Yil nechi buni, aka? 23 oxiri. 23. Sentyabr, noyabr. Краска bormi? Краска toza. 100%. Пробег chi? 100%. 9000 dan endi o'tdi. E, haydamabsiz-da. Ha, bu bog'chaga borib kelgan. 9000. Bir qo'l hisob ma'lumotmi? Shunday, ha. Ген chiqadimi, aka? Ген. Ген. Электронный багаж. Bu gibrid emas bu. Yo'q, benzin toza. Чисто benzin. Расход qancha, nechilik motor bu? 1.5 turbina. Дальний ga 6 6 7 litrga tushadi. 1.5 turbina, ha bu? 1.5 turbina. Salonda nechi pul turibdi hozir? 31,5. 31,5? Hmm. Shumi? Shu. Hozir ham bor. Hozir ham bor. Siz qancha so'ray turibsiz? 25. 25. Aka, bitta narsada. Yana 1 oy, 1,5 oy, 2 oy. Bu Xitoy mashinalar hammasi yakson bo'ladi. O'zimiz Chevroletlarga ham ta'sir qiladi. Qilmaydi demayman. Vallahi bir kishiga bir yilga bitta mashina olib kirish mumkin edi. O'zbekistonga. Hozir ограничение yo'q. Ha, uni olib tashladi. 100 ta bo'lsa 100 ta, 200 ta bo'lsa 200 ta olib keling. Bu narx, ishoning, yani shularga ta'sir qilishi 1 oy, 1,5 oy, 2 oy ichida zo'r ta'sir qiladi. Zo'r, mana Malibu Premierlarga ham, XLlarga ham, hammasiga ta'sir qiladi. Bizlar buncha qimmatku. Siz 25 ming. Kvartira olganmiz, shunga majburda chiqardik. 25 ming u juda qimmat narx, aka. Chiroyli narx qo'ymasak bo'lmaydi. Краска si yo'q. Yo'q, toza. 9 ming halol пробег. Ha. Yurish qanday ekan shuncha? O moshincha chempion. Sport. Zo'rmi? Вообще. Tezligi? Hamma narsa bor bunda. 20 dan past qo'yamiz lekin, aka. Eng oxirgi fulli bu. 25 do'koningiz, 21, 22, ular bo'lmaydigan narsa, aka. Bularni уже bir pachkadan pastiga ketadigan. Ishingiz bitsin, aka. Bu yerda issiqda 40 gradus, qarang. Зонтик da olib olganimizga gapirmaysizda, 40 gradusda. Shunday. Endi sal bo'lsa ham saqlayapti quyoshda. Nomer telefoningizni ayting. 50lik. 50lik. 522. 522. 37. 37. 87. 87. Hı. Qayerdansiz? Jomboydan. Jomboylik do'stlaringizga ayting, bitta obuna bo'lishsin. Mana jomboyliklar obuna olib qo'yinglar Caristaga. Carista. Aka, 20 dan pastiga qo'yaman, yag'ini o'zingiz gaplashasiz. Bu. Yag'ini o'zingiz gaplashasiz. 20 20 aniq qilaylik. Past, Bo'ladiganini. pastda, aka, past, yo'q. Pastda, aka. Nechi pul pastda, yag'ini o'zingiz gaplashasiz. Xo'pmi? Ha. Nomer telefonlarini aytinglar. Ekranga bitta laykni bosib obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Bundan buyog'iga nasib bo'lsa, maksimal shunaqangi yakson bo'lgan mashinalarni qo'yamiz. Siz просто kuzatsangiz bo'ldi. Layk bosingizdan chiqmasin. Sog' bo'ling.